Assalomu alaykum, mani obunachilarim, mehribonlarim. Man hozir auditoriyamdagi ayol qizlarga bir onlayn ish taklif qilmoqchiman. Bu qonuniy O'zbekistonga kirib kelgan, sertifikati ham bor, bo'lmasa tavsiya qilmasdim. Eshitgan bo'lsanglar kerak, Turkiyani Ersak firmasi bor va sizlar ushbu firmada onlayn ishlasanglar bo'ladi. Uyda o'tirib ayollar bemalol sotsa ham bo'ladi. O'zi Turkiyada ham manaman degan boylar ham Ersak firmasidan foydalanishadi, bilsanglar kerak. Bu yerda ishlashinglar hammasi qonuniy bo'ladi. Sizlardan pasport so'raladi hamda rasm so'raladi va sizlar bu yerda документальный ishlaysizlar. Va sizlarni ishlab topgan pulinglar vaqtida beriladi, oyliginglar. 15 kun o'tib ketib, 20 kun, bir oy o'tib ketib, unaqa narsalar bo'lmaydi. Vaqti-vaqti bilan olasizlar. Xohlasanglar наличие olasizlar, xohlasanglar plastiklarga tashlab beriladi. Faqat bu yerda bir martalik xarid bor, undan keyin hamkor taklif qilib, bemalol oylikka chiqsanglar bo'ladi. Hozirgi paytda bronza medali bor liderlar 30-35 milliongacha oylik olishyapti. Chunki o'sha bronzagacha yetib chiqishganda ular. Faqat bu ish qonuniy bo'lgani uchun sizlar registratsiyadan o'tasizlar. Buning uchun sizlarni pasportinglar kerak bo'ladi, rasminglar kerak bo'ladi hamda telefon raqaminglar kerak bo'ladi. И bilasizlar, hozirgi kunda internet platformasida juda ham onlayn ishlar ko'payib ketgan, sertifikatlardan charchagan ayollar ishlab, daromadga chiqa olmaydi, hafsalasi pir bo'ladi. Lekin insonni ko'proq o'zini harakatiga va mehnatiga bog'liq. Именно bu firmada harom yo'q, marketing halol va hech qanaqa piramida emas. O'sha quyosh sistemasi asosida bo'ladi hammasi. Stajinglar ham yuradi, pensiya olishinglar mumkin. Chunki O'zbekistonga bu narsa qonuniy kirib kelgan. Bu yerda har bitta xaridinglar sovg'ali bo'ladi. Eng kamida bittadan sovg'a olasizlar yoki o'sha qancha ko'p mahsulot xarid qiladigan bo'lsanglar, shuncha ko'p sovg'a olasizlar va 700 minglik xarid qilsanglar, sizlarga 5 ta qimmatbaho sovg'alar keladi. Man Telegram ссылка qoldiraman. Kirib ko'ringlar, qiziqinglar, ishlamoqchi bo'lsanglar va Sevaraxonga yozinglar. Hamma yana ham ko'proq savolinglarga ular javob beradilar. Balki man sabab ishinglarni topib ketsanglar, yaxshi pul topib ketsanglar, ajab emas. Rahmat, sizlarni yaxshi ko'raman.